Bugun tug'ilgan kunim. Voy, shu uyalchan kuyovimiz rosa polpisda. To'g'ri qilib cho'zan. Qayna qaynatammi? O'l, sharmanda bo'lding. Kelinglar, assalomu alaykum. I woke up in a new Bugatti. I woke up in a new Bugatti. Tort, farosati yo'q. Tort. Tonnasizda dadasi. Hormanglar kuyovini. Voy, o'lmasam sharmanda. Ha, mososiramasdan tortishinglar qizinglarga. Trend olyapmiz. Men choy damlab kelay. Voy, sharmanda qilmang, hozir o'zim damlab kelaman. Kuyov bola, tug'ilgan kuningiz bilan alavali sirni kiyib yurasiz. Tug'ilgan kunlar bilan. Og'ziga so'ska solganingizga xafa bo'lib qoldi shekilli. Dadasi. Onaginam tug'ilgan kunimga xush kelibsizlar, от души. Assalomu alaykum kuyov bola. Dada, siz oyog'ingizni yuvib keling. Agar oldimda o'tirsa, tishingizni ham yuvib keling, boring. Voy, o'lay. Voy, o'zingizcha sponi bermang, gigiyenaga qarasin deyapman. 30 yil yashadingizmi mana shu odam bilan? Bitta savol kelyapti-da. Tishingizni o'da xomidan yedingizmi, pishgandanmi? Boring, siz ham tishingizni yuvib keling. Unaqa o'yin bo'lsa dunyoni tark etging kelib ketadi, tavba qildim. Носки ham olib kelammi tug'ilgan kunga? Hali li deganni olib kelmabsizlar. Bunaqalik sasib yotganlarda 20 ta yotibdi aytdi, yuvilmagan. Voy, adasi, ishlar bilan bo'lib yuvish esimdan chiqibdi. Qizingiz befarosatlikda birinchi o'rinda turadi, ishoning. Kuyib qo'yganda o'zingiz. Voy, voy, qaydan o'rgangansiz mana shu narsani? Ah yorum, aman yorum, sen bir E, to'xtanglar-da. Ana paypaq sovg'a qilganinglar miyamga chiqib ketdi. Undan ko'ra valni xaridorligida sovg'a qilmaysizlarmi? Samarqandlik opamiz bitta valni xaridorligini sotib oldi, bitta Damas yutib oldi. Ye, kech qoldikmi endi? Ya qayerdan kech qolasiz? Bitta Damas, bitta Cobalt, bitta Onix turibdi va ko'plab sovg'alar turibdi. Bitta valni xaridorligini sotib olsangiz bo'ldi, siz mashina yutib olasiz. Har oyda oxirida o'ynashyapti mashinani. O'zimizni milliy brend hisoblanadi valni xaridorligi. Happy birthday to you. Mana shu o'zingizni qo'yib yubordingiz, ipingizni yechib yubordingiz, bo'shalib ketdingiz. Hozir buyingizni amerikan massisi bilan uraman.